Qizlarjonlar, keyingi aksiyam, ya'ni birinchi aksiyani, Pour Toujours aksiyasini ikkinchi qismi, davomiy qismi. Kimda kim 15 ta новичок registratsiya qilib, atir aksiyasini o'rgatsa, u hammaga taalluqli atir aksiyasiga urishni o'rgatsa, масляный 850 000 so'mlik mana shunaqa Pour Toujours ni личка o'zimdan, shaxsiy o'zimdan подарка ga oladi. Ko'ryapsizlar, вообще zo'r, mazza, mazza. Mana shunaqa atirlarga ishlamoqchi bo'lsalaring, taklif havolasini ko'paytiringlar va Faberlic kompaniyasini birinchi qadam dasturidan shogirdlaringni o'tkazinglar. Hozircha bular uchta, ertaga, xudo xohlasa, yana uchta keladi, chunki man sizlardan umidlarim ko'p. Mana shunaqa atirchalardan rosa ko'p keladi, xudo xohlasa. Man ko'p urib qo'yibman yaxshi niyat bilan, faqat tez tez harakat qilinglar. Man buni tekin tarqatishim kerak, bo'lmasa klient topishimga to'g'ri keladi. Asalchalarim, klient topib o'tirmay, undan ko'ra sizlarga tarqatay, подарка ga hadya sifatida olinglar. Mana.